chiqish shahri. Oldingi qismda Xaybov atratidagilar bir-biridan ayrilib ketdi. Bu chaqda Cho'cho Xaybovga hujum Xaybov qilmoqchi ehtiyot bo'ldi. Shuncha izlab Xaybovni topolmadik. Ularga bir ish bo'lmagandi, ha? Hey, bek erib ketdim. Qursig'im ochdi ham musab ketdim. Suv ichaman, tomoq yeyman. Yo'q, meni yemagin. Yo'q, ani qiz. Bek ahmoq kelsin. Ha? Hey. Kapit, bu benim kapitim. Yançığımda kapit balığını unutup kaptım ben. Kichik bolalarning undaq narsini men hargiz yemayman. Buni menga beramsan? Rahmat. Rahmat sizlarga. Qursog'im to'ymadi. Kapitga faqat qursoq to'ymaydi ekan. Hozir kapitdan boshqa yeydigan hech narsamiz qolmadi. Agar bu qumliqdan chiqib ketolmay qolsak, qandoqmi qilamiz? Menmi bilmadim. Endi men piliq konservasi yeymandan. Mening piliq konservayim. Qarmiz maymuni sana nim bo'ldi? Buni ichgan. Bili. Shomay, buni bilaman. Bu bizning eng oxirgi bir botuq suyimiz. Lekin hozir qarmiz maymuni suvga ehtiyojli. Bu yerda faqat uchimizla qolibmiz. Ularning nega ketganligini bilmaymiz. Endi qandoqmi qilamiz? Qumliq shuncha cho'g'tirsa, ularni qandoqmi topamiz? Bu nes basqan joydan qachonmi chiqib ketamiz? Men bütün pullarımni xarjlab tikizgan bu chiroyli kiyimimning mujurliqi chiqib ketadigan bo'ldi-da. Pipi, men pek isib ketdim, suv ichaman. Biz hozir qumliqda tursak, agar birasi bizga yordam qilib suv manbasini tepishib bergan bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Yeşil Quramtosh. Tezim Yeşil Quramtoshni chaqiraylik. Ras, Yeşil Quramtosh suv ichishga omroq. Uning ustiga har xil havo klimatida mavjud bo'lsa so'ralaydi. Balkim suv manbasini topishi mumkin. Yeşil Quramtosh, tez bu yoqqa chiq. Yeşil Quramtoshlar, malol ko'may bu qumliqdagi suv manbasini tepib bergan bo'lsanglar.
Qara, yeşil Kur'an taşlar ekan. Yeşil Kur'an taş. Ular su manbasini tepibdi. Men suv ichmasammi bolada o'xshashli kelishgan petim turaveraman. To'xtab turinglar! Meni yolg'iz tashlab qo'ymanglar! To'xtab turinglar! Sizlar yeşil Kur'an taşlarning ovozini anglab bu yerga keldinglarmi? Ajab erib ketdim. Boshliq, qarang, o yerda nurg'un suv bor ekan. Hey! Nima degan rahat, nima degan salqin. Men suvda o'ynayman. Men suvda o'ynayman. Men suvda o'ynayman. Ular ustida ilishib qolmagandi. Voy! Men suvda o'ynayman, suvda o'ynayman. Voy! Su dinozavri, qumliqdagi bo'stonliqning qo'g'dug'uchisi, qaltis mahorati, superkuch va quyruq shipqaning chiko'pisi bor. Uning bo'yi egiz bo'g'ini bilan amaliyotda mijozi to'liq muloyim. U bu yerning qo'g'dug'uchisi bo'lgandan keyin balkim qumliqdan qanday chiqib ketishini bilishi mumkin. Su dinozavri, men kompyuterimning hammasini sana beray. Bizga bu qumliqdan qanday chiqib ketgili bo'ladiganligini aytib bergin bo'lamdi. U nima deyotdi? Su dinozavri bu qumliq bekjon kesib o'tish nihoyatda tez deydi. Acaba biz rostla chiqib ketamizmi? Su dinozavri bu yo'lni sharqqa tutishadigan eng yaqin yo'l deydi. Boshliq, anladingizmi? U bu qumliqdan tezda chiqib ketib, tezda sharqqa boralashlar deydi. Kalva sharqqa bordig'ini ya sen bo'lmasang nimaga bunchalar hayajonlanib ketsan? Sen bizning o'zimizni unutib qoldingmi? Yo'q, unutib qolmadim. Hammasi sening kasofting. Agar sen yo'l taxtisini ta'til qilib qo'ymagan bo'lsang, ular bu yaqin yo'lni topolmagan bo'lardi. Siz buyurgan. Kalva, sana tayanganidan o'zimga tayansam bo'g'dak. Boshliq, tezroq bir amal qiling. Mening hargizmi bombik pochaq bo'lib qarim yo'q. Bu gap nima degan totliq? Men kavobning purqini purganda qilaman-ku. Ko'rding? Sening kosangdan is chiqyotidi-ku. Voy anima, yo'q ketdi. Oletish, ko'rdingmi kosaga nemish qot ketgandi? Bu hargiz bizning magnitlik qashliqlash asobining ishi emas. Kalva anglayım deyman. Sen ishga ablah, nemishqa doim eski chiqib yuriysan? Hayvonlar tirtigidan men cho'qib qaytib kelaman. Rahmat sana su dinozavri. Boshliq, biz boya yo'lga chiqqan joyimizga kelib qolgandek qilamiz. Emsimizdan yilidan beri mangan yo'limiz tatgan japayimiz demaysiz. Yo'g'on egiz! Vazifanglarni o'rnida bo'ldinglarmi? Shayim o'rlab bo'lishga azliq qoldi. Nima?
Az qolgan. Shunda biz Xeybo atirdiklarini yaqin yo'lda tepib olishni o'ynamoqdik. Nima? Ular yaqin yo'lni tepib oldim, ha? Shoyim, tushuntirishimni anglab beqing. Kalvala, men cho'qim sizlarni jazolayman. Yo'q, yo'q. Quslar.